narxini eshitib hayron qoladigan jentiramiz. Rangi ko'rib kommentariyga yozib yuboringlar, qanaqa rangligini, qorami, darkmanmi. Xo'p, to'rtta zavod balonda turibdi mashinamiz. 3-chi paytda bitta lyuk yo'q, qolgan hamma yo'g'i bor. Mayitafonigacha chiqqan, kiskrenta yurgan. Mashinamiz ideal holatda. Umuman qirilgan, yashilingan, hech nima, bunaqa joyi yo'q. Kraskalar top-toza, benzin zavodga holat turib, hech nima qo'yilmagan ham. Olasizlar faqat minasizlar mashinani. Hech nima ishi yo'q. Salafalar hali yechilmagan. Mashinamiz 3-4 kun bo'lgan urushida chiqqaniga. Xo'p, bu mashinalarimiz 15 ming atrofida sotilayotgandi. Qoralari bu Darkmoon rangi. Kendrick bilan yozinglar qanaqa rang ko'ryapsizlar. Xo'p, bunimiz oxiri taqalgan 13100 ga berib yuboramiz. Farg'ona viloyati Kirgildan mashinamiz. Video opis nomiga aloqa chaqirasizlar. Nima deysizlar, narxiga arziydi mashinamiz? Kommentariyga fikrlaringizni yozib yuboringlar. Ammo 15 mingdan mana shunaqa qoralari sotilgan.